Assalomu alaykum, akalar. Mana, Xudo xohlasa, семечка da boshlagan ishlarimiz yakuniga yetdi. Bugun 30-mart, 26-yil. Hop, mana shu holatda bo'lib tushdi. Boshlanishiga bitta мойка miz, u burchakka mangal. Bu yerda 22 talik и 16 talik qozonimiz tushdi. Mo'rlarni до tepagacha urib berib, chiqarib qo'ydik. Shu yoqib tekshirish jarayoni, Xudo xohlasa. Yoqib, yonish tortishlarni tekshirib qo'yamiz. Yonishlari kichkina qozonimiz. Suvlari qaynayapti. Tuzlarni solib, katta qozonimiz yonishlari, Xudo xohlasa. 1 gramm tutun chiqmay tashqariga. Bitta tortishini tekshirib qo'yamiz. Tortishlarga bitta baho berib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, yonish tortishdan problema yo'q. Shu kichkina qozonimiz. Bunisi katta qozonimiz. Xudo xohlasa, o'ta go'zal holatda bo'lib tortyapti. Bunisi mangalimiz. Mangalimiz ham Xudo xohlasa o'ta go'zal holatda tortyapti. Buni yoqmadik. Yoqsak, qizisa yana ham bundan ham yaxshiroq tortadi. Hozir ham shu holatda ham, Xudo xohlasa, 1 gram tutun tashqariga chiqmayapti. Kuzatib boringlar, Xudo xohlasa, ishlar, yangiliklar qo'yib boramiz. Like va подписка qo'llab-quvvatlab turasizlar. Tashlaga joy. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.